55 40 45 35. Ko'lniki bular? Ko'lniki, hammasi ko'lniki. Yovvoyi baliq. Yovvoyi baliqlar. Kim? Toza yangilik keldi. Shu toza yangilik-ku. Ava 65 ming so'm, 2 metr, 4 metr. Uyda olsam bo'laveradi. Ha, so'yib tozalab ham beramiz cho'dak. Bu. Alınmıyor. Boya urilgan-ku. Yana kunjara. Zo'r kunjara. Mana prostochalik kepak. Bunichi. 2000 so'm. Shunda buni chavoqlarim bormi? Boqaman ellik. Yana nimani aytdim. Kelishib beramiz. Ha, zangni sechkisi ichida. Скидка da 1 million sotib turgan lyustra. Eng arzon sotganda 1 million sotiladi. Ova. 30-40 kvadrat ishlatsalar o'zi bir xonasi shunday bo'lib boradimi? Shunday bo'ladi, ova. Shunga shu lyustrani qo'shib beraveramiz. Qo'shib beramiz. От души chin ko'ngildan qo'shib beramiz. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Ellikqal'a tuman Bo'ston mol bozoridan chiqarishdagi narx-navolar bo'ladi. 26 mart. Ve baliqlar bor ekan yana. Necha bo'ldi baliqlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 55 dan 45, 30, 35. 55 40 45 35. Ko'lniki bular? Ko'lniki, hammasi ko'lniki. Yovvoyi baliq. Yovvoyi baliqlar. Bu ham moq bo'ladi. Ammo qoladi. Shunda kelishib beramizku ko'proq olar boshqaga. Odamlar kelishib beramiz. Nomerini ayting. 88 dan 650 05 29. Ko'lni baliqidan deyillar uchun haqiqiy. 35 dan. Bular ham shu muncha? 50. 50 deydi. Ilon baliqni? Ilon baliq 55. 55. Assalomu alaykum. Çubuklar 350 kesip beremiz. Burası 150. Ulan kesip beremiz. 350 liklar, xo'rozlar 150. Kelishamiz hammasini. Arg'undiklar necha bu? Shu baho. Uyda olsam bo'laveradi. Soyup tozalab beremiz hizmeti. Ha, so'yib tozalab ham beramiz cho'dak. Nomerini ayting. 97'den 348 74 01. Bo'ston Akın Babay 40. Axun boboy 40 ina. Uyda olaman desanglar. Ilon baliq necha bo'ldi? Assalomu alaykum. 50 ming so'm, bular kichikroqlar 40 ming so'm. Bular 60 tonmi? 5 kilo, 4 kilolik. 5-4 kilo chiqadi. Necha so'm bo'ldi ilon baliq? 60, 50, 40 ming so'm. Bularni izi bo'ladimi, nechuk bo'ladi? Bor, bor, chavoq ham bor. Nomerini ayting. 97 dan 353 49 59. Shunda buni chavoqlarim bormi? Bor, bor. Boqaman ellik uchun. Yana nomerini aytdim. Nechadan bo'ldi jo'jalar? Jo'jalar 25. 25 dan yana jo'jalar chiqibdi. Bular nang? Bular 100 dan. 100 dan bular. Xo'rozlar 130. Xo'rozlar 130. Buning indushka. Ingushka 250 erkek. Erkak 250. Mekanim 100 so'm. Makoni 100. Sen alacaksın. Qamish ham tushib berayini. To'qilgan. Qan necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Toza yangilik keldi. Shu toza yangilik-ku. Ava 65 ming so'm, 2 metr, 4 metr. 2 metr 4 metr. 60 necha deysiz? 65 ming so'm ava. Uzunasi to'qilaveradi, nechalik kerak bo'lsa. Zakazdan ham to'qib beraveramizmi? Zakaznoy to'qib beraveramiz. Yana nevestina boshqa bostiraman desalar taxlab beramiz. Ava. Zabor etmakina, qo'y qo'ratmaga, boshqa etmaga hammasini ketaveradi. Chertaka Tayyor. tayyorini. Telefon nomer Telefon nomer 99 235 59 52. Sherzod. Sherzod izi bor. Voy izi. Yana yangilik. Yashil necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 1200. Yana mollar uchun. Izi bor o'xshaydi, ko'p-ku. Izi bor ekan, ko'p-ku. Доставка nechek? Доставка. Dastlabki tonnag'anga olib beraverdim. Tonnag'ana ketami? Telefon nomer 88 dan 510 80 30. Yana mollar uchun. Necha bo'ldi press? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ezoyat tomonga go'mga. Go'mga, necha? Pult nimasi 13 sotib turibmiz hafta o'rtasida. Podpischiklaringizga 11 ming so'mdan dastlabkisi bilan. Ko'raveringlar, mashinadan beri bir Bir tur go'mga-ku. Ezoyat pult nimasi nevestenda turgan. Ha, nevestenda. O'zi emas. İçinde rahmatdan ko'rsating. Soatini. Bu. Alınmıyor. Boya urilgan ku. E bu arada şimdi yiverdin qo'chqorim do'yib o'lib qoladi. Shunda izi bormi buni? Bor. Nomerini ayting. 99 683 13 42. Kelishib kelib beraveramiz. Mana. Ezayev Jo'ngak. Go'ngak. Qara necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Yashillar. 1300. Tashlabki ketadi. Mana. 1700. Ablak 1700 mi? Ikkisidan ham dastlabki bor. Nomerini ayting. 97'lik 513 92 54. Necha yil olib kerak? Bir tonna 500 kilo olsa, yaqin 560 bo'lsa ham ketadi. Mana nomerlarni aytdik yana. Bu ekan, bu ekan. Yem xashaklar bo'ladi bu yaqindan da. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qalay ekan, yaxshimisiz? Shukur. Necha bo'ldi sechkilar? Echkilar 3000. 3000 dan. Mana buni sig'irdiki. Sutini ko'paytirasan xiyli. 12 xil vitamini bor. Sutini ko'paytiradi. Sho'lqa kilosi 5000 so'm. Kilosi 5 dan. Mana чистый lozimchalik kepak, biroq so'y emas. Zo'r-ku bu kepak Havo. ko'rinish. 3000 dan bu. 3000 so'mdanmi? 3000 so'm. Eng zo'ri. Eng zo'ri. Yana, un degan o'zi. Mana Mana 7000 dan. 7000 dan. Havo. Yana kunjara. Zo'r kunjara. Mana prostochalik kepak. Bu necha? 2000 so'm. Bu 2000. Havo. Bu kunjaralar. Nafis kunjara 7,5 qaytiladi ko'proqqa. Ha, ko'proq qaytiladi. Buna Turkmaniston kunjarasi 6,5 dan. Bu da qaytiladi ko'proq. Ko'proq qilsa bu ham qaytiladi. Havo. Har doimgi dastlabki bor. Bor. Nomerini ayting. Bak 97'lik 652 26 65. Yana telefonlashib kelaverasizlar, ko'proq dastlabki kelishim bor. Bor. Shol kepakcha bo'ldi. Assalomu alaykum. Şal gebekler 2000 yan oldu 2000 yan. 2000 dan bo'ldimi? Ava. Yana. Izi bor. Bizi bu dastavka etib beramiz necha gerekse. Nomerini ayting. 10 tonna adam 77'lik 340 88 04 nerçelerimiz var. Nechalar ham bor ekan shu nomerda. Qani necha bo'ldi shollar? Kepak. 2000 mi? Sal ko'tarildi. Kelishib beramiz. Ha, doimgi sechkisi ichida. 1800 dan ketami? Ha. Dastlabki bor. Nomer. 97 657 03 90. Yine shol kepak har doim bor. Dastlabki bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? 7300 so'm mana. 7300 mi? Ha, 130 lira. Buna ham maydasi. 6,5 ming so'm shurotlar. Shurat 6,5. Aralashlarlar 5,5 ming so'm. 5,5. Kunji kepak 3,5 ming so'm. Kunji kepakmi bu? Ha, Kunji kepak. Buğdaylar 4 ming so'm. Bular 4. Chimbay kunjari 7200 so'm. 7200 dan bular. Ozarbayjondagi 6000 so'm. Gurlandagi 6800 so'm. Mana. Gullarnikimi bu? Ava, 6800. sotilib turibdi, avan krupniy bo'lsa 6800 deb beramiz. Ko'rpasi 6800 ketadi. Buna un. Bu qora un bu. 160 ming so'm xaltasi. Paltasi. 40 kilo. Makkalar 5 ming so'mdan. Mekkala 5 dan. Yormalar 4300 so'mdan. 4300 danmi yormalar? Ava. Mana. Ho'kizniki bor, sigirdiki bor 170 ming so'm xaltasi 40 kilodan. 40 kilodan. Ava. Sam o'tirib beradi. Semidir beradi, sutini ko'paytiradi. Dastlabkina Dastlabkisi var uraveramiz xudo xohlasa. nomer 87'lik 798 44 44. Televizorda hamma narsa bor molni. Hamma narsa bor, dastlabki ham ketadi. Avval dastlab ketamiz xudo xohlasa. Mana, yemish. Nomerini aytdik. Buni aytdik. Necha bo'lyapti bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shol kepak. Kepaklar 2000. 2000 bilan kunjara. Kunjara 7300, 7000, 6,5, arpalar 4,5. Bu qo'rim ishlab qo'yibmiz, o'zlarimiz hamma mahsulotlarni qo'shib 5000. 5000 so'mdan. Bug'doy yorma 4000, makka 5000, Makka bunanga bu jigarim bu? Ava. Qarajuyan 8000 dan. 8000 dan ekan Alloh uchun. Bularning yormalar? Makka kepaklar 5,5, xaltaga 5300 beraman. Bug'doylarni Bug'doylar 4200, sechkilar 3000, sechkilar 3000. Ava. Xaltaga 90 000 kepaklar. Xaltaga 90 beriladimi? Hamma oq bor bu. Dastlabki ham bor ko'proq asa. Dostavka ham bor. Tonnalab oladiganlar ham bor. Uyga borsa sklad bor, beraveramiz. Nomerini aytib bering. 97 358 25 23. Yine Bo'stonda bo'ladi, olaverasizlar. Berkat nechadan bo'ldi bular berkatmanlar? Assalomu alaykum. Nechadan bo'ldi bular? Berkatmanlar 150, 130, 150, 130. Berlar 120. Bular 120 dan yine. Ha, qara. Bu damirda. Necha bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Buni 2 100 mingmi? Yine tayyor. Aynalar uchun sezoni keldi bular ham. Izi bor. Taxlab beraveramiz. Nomerini ayting. 93 bilan 411 26 79. Rahmat. Yine Rahmatjondan chiqdi desa kelishadi ekanlar. Nimadan endi demirlar kerak bo'lsa bu ayna. Bular nomerini aytib bering, assalomu alaykum. O jo'jaxona ham bor ekan-ku, boyavoy. Yine jo'jaxona qaranglar, qiyomat tushyapti bu. 93 dan 773 51 49 yine. Setchilar, bir ko'p turaverishlaring. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bu kursilar? 50 ming. Sarimsoq meni bolalarniki. Bularcha? Bom 50 dan. Jo'jaxonangizchi? Bu 200, bu 250. Ustida 200, past 250. Yine jo'jaxonalar. Niyerniki bu? Havo ayting. 94lik. 902 64 30. Zakazda ham ishlab beramizmi? Zakazda ham ishlab beraveramiz. Niyerniki bular? Duman kanal ekan. Zakazdan ishlab beraveramiz ekan. Chekkan mana. Telefonimni ayt.